shirin toylarim, yuqdi o'zlarim oylarim, latofatga boylarim, ham shoh quvnoqlarim, shirin toylarim qani ayting-chi hozir qayda? Tarbiya. Tarbiya degani nima? Tushunamiz. Men tarbiya deganda odamni bolalarni tushunaman. Barakalla qizim. Qani o'tgangi darsimizda qaysi mavzuda o'tgan edik? Rossiyolik mavzusida gaplashgandik. Barakalla, rossiyolik mavzusini o'tganmiz. Unda hikoya o'tganmiz. Qani qaysi hikoyamiz edi? Sherda turish hikoyasi. Gapirib beramizmi? Ha. Bir kuni sher yo'lda ketyapti, dubolasini tishlab, yo'ldan durosh bir etib uchib ketdi va sher qo'rqib ketib, bolasini qattiq tishlab oldi. Endi shu holat bir necha marta takrorlandi. Shundan so'ng sher duroshga aytdi. Keyin do'stlashamiz, durosh seni birov xafa qilsa, men seni himoya qilaman. Sen esa menga ashulalar aytib, meni xursand qilasan debdi. Durosh rozi bo'libdi. Undan so'ng durosh sherni bir necha marta aldabdi. Keyin sher aytibdi, yolg'onchiliging yaxshi oqibatga olib kelmaydi debdi. Keyin durosh baribir quloq solmadi. Ikki kun oxiri bir kuni u qafasga tushib qopdi. Keyin yordam beringlar deb baqiribdi. Sher avval unga yordam bergani bormoqchi bo'libdi. Keyin u meni yana aldayapti debdi-da iziga qaytibdi. Barakalla. Endi yangi mavzumizga o'tamiz. Uy vazifani so'rab oldik. Yangi mavzumiz, aziz bolajonlar, baxt oiladan boshlanadi. Ana shunday insonki, u hammaning o'rnini bosadi. Biroq uning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Onalar dunyodagi eng mehribon insondir. Ona o'z farzandini bitta kulgusi uchun maoshsiz, dam olish kunlarisiz, tushlik qilmasdan ishlashga tayyor. Onaning mehr muhabbati shinam hovli kabi. Hamisha issiq va quyoshli. Onalar doim yordamga keladi. Hatto ular yonimizda bo'lmasalar ham, ona qalbi hamisha kechirimli, mehrga to'la makondir. Qani o'quvchilar, endi darsimizni mustahkamlash uchun aql oila mavzusida matn tuzamiz. Matn tuzishni boshlang. Uch daftarlarimiz olamiz, chiroyli qilib matn tuzamiz. Tuzib bo'lganlar bormi? Saydaxon, o'qiymiz. Mening oilam. Mening oilam juda katta. Biz oilada 8 kishimiz. Biz juda ahammiz. Bobom, buvim, dadam, oyim, men, ukam, singlim, bobom va buvim nafaqada, dadam qo'shimcha, oyim o'z akasi. Men maktabda o'qiyman. Ukam bog'chada o'qiydi. Singlim hali kichkina. Barakalla qizim. Qani endi kim so'zlab beradi matn tuzmaganlardan? Turing o'qing-da. Biz oilada 5 kishi bo'lib yashaymiz. Oilamiz kichkina bo'lsa-da biz juda ahilmiz. Inson oila uchun yashaymiz. Barakalla qizim. O'quvchilar, mana endi rasmlarimizni ham chizib baholab oldik. Endi uyga vazifa, oilam davrasida kitobimizning 77-betidagi savollarga